assalomu alaykum hammaga yaxshimisizlar boy atkaz bo'lganimni sababini aytsam yigirmanchi sentyabr kuni zalda shu ozgina oyoq qayrilishi bo'ldi u tizzani orqasi mishsalar paylar keyin yigirma beshinchi sentyabr kuni ufc o'zini doktoriga oчередim bor edi abu dabidagi bo'yga doktorga bordim oyoqni ko'rdi o'zi tekshirib rentgen qildida xullas ikki hafta dam tрenirovka qilmay tur dedi keldim menejerimga aytdim shunaqa ufc o'zini doktori ikki hafta dam beryapti nima qilamiz bo'ldi bo'yda отказ qilamiz sog'lig'ing kerak birinchi o'rinda de boraverlik ikki hafta dam desam yo'q рисковать qilish kerak emas dedi bundan oldin рисковать qildik tayyorgarlik ko'rmasdan dedi xuddi shu uchun vizasi yo'qligi uchun amerikaga kira olmas ekan shu uchun bo'yimiz отказ bo'ldi xudo xohlasa yangi yilgacha berib qolishi mumkin bu bizni aybimiz emas точni ufcni o'zini doktorlari tekshirgan ko'rgan shunn uchun bo'ldi o'zimizdan o'zimiz qilmadik nasib duo qilib turinglar xudo xohlasa buyog'iga hamma yo zo'r harakat qilamiz keyingi bo'ylarga har xil xayolga bormanglar bu o'zimizni fanatlarga o'zimizni yaqinlarga shu sababini bilmoqchi bo'lgan odamlarga yaxshilikcha gapirgan gapimiz hozir bundan keyingi istoryada a yomon gapiradi qollarga ham gapirib beraman -e. keyin bu bo'y отказ bo'lganiga telefonni orqasida internetda o'tirib karillamanglar e, itga o'xshab chaynalmanglar orqamdan chaynamanglar e, nima gap so'zlaringiz bo'lsa o'zimga aytinglar hozir filadelfiyadaman amerikadaman e, agar o'zbekistondagilar gapi bo'lsa o'zbekistonga borganimda betimga aytinglar kelib chaynamanglar bunaqa e, itga o'xshab и sizlardan qarz joyim yo'q sizlarni deb urushib bermayman birinchidan sog'lig'imga qarab qaramasdan bo'yga chiqmayman bundan keyin bir chiqib ko'rdim tayyor bo'lmasdan chiqib ko'rdim ikkita yutgan bo'yimda hamma qarsak choldida tayyor bo'lmasdan просто рисковать qilib chiqqan bo'yimda yutqizib qo'yganimda hammasi o'zicha bu bunaqa edi bu bunaqa edi deb gapirishni boshladilar shuning uchun sizlarga emas meni обсуждать qilish shunin uchun hamma o'zini yo'lida yursin to'g'ri yuringlar No, yomon hayolga bormanglar yomon gapirmanglar sizlar qanchalik gapirsanglar men sizlardan o'n barobar so'kinishni ham bilaman faqat o'zimni tiyaman meni ham so'kintirmanglar sog' bo'linglar